O'quv markazi sifatida emas, aynan shu yoshlarga faqatgina haligi darsga emas, umumiy holatda shu yerda yashash uchun, rivojlanish uchun kelishga moslashtirgan. Kelsangiz, ko'rsangiz, katta пространство. Iloji boricha o'sha free zona deyiladi, shu narsani tashlashga harakat qilganmiz, lekin qiymatlari bir. Mana masalan, birinchi masalan anaqamizlardan bittasi pavilyonimiz bor. Bu yerda shu bizani IT sohamizda media sohalari bor, ya'ni data ta'lim stansiyasida ham 10dan ortiq kurslarimiz bor. Shular ham bo'lingan, ya'ni moliyaviy boshqaruv kurslarimizga birinchisi, buni ichida buxgalteriya, boshqa yo'nalishlar bor. И keyin dasturlash yo'nalishlarimiz bor, bu back end, front end и foundation kurslarimiz bor. И bizada media yo'nalishida kurslarimiz bor, video montaj, mobilografiya, SMM yo'nalishlarimizda. Shular uchun ham biza pavilyon tashkillashtirganmiz. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda barcha o'sha kerakli jihozlar, kamera bo'ladimi, свет lar bo'ladimi, chiroqlar bo'ladimi, shunaqa zona tashkillashtirganmiz. Bemalol bolalar ham dars vaqtida, ham darsdan keyin bemalol o'zlarini amaliyot qilib, yana ham shu o'zlarini ustida ishlash imkoniyatlari yaratilingan. Sifatli tarzda kontentli ishlash. Shunaqa, ya'ni faqatgina nazariya bilan cheklanmasdan, amaliyotda ham har bitta instrumentni ishlatib ko'rib, mana masalan, свет lar qaysi tarafdan tushishi kerak yokida kamera o'zi qanaqa ishlashi kerak, o'zi orqa fon qanday taxlanishi kerak, hamma narsani bemalol o'zlari real vaqtda ham ishlatib ko'rsalar bo'ladi. Bu ham masalan Ajoyib, zo'r. qo'shimcha qiymat sifatida yaratilingan. Zo'r. Hozir bu yerda 60dan ortiq umuman shunaqa texnikalarimiz bor shu yerni o'zida turgan. Ajoyib. Bu masalan hamma o'quv markazlarida ham yo'qda, u IT markazlarida masalan shug'ullanib ko'rib, proba amaliyotda shu yerda ishlatib ko'rib, shu yerda o'zida masalan bilim olib turib, realizatsiya qilib ketadida shu yerda Shunaqa. ishlatib. Zo'r. Keyin bu tarafimizda bizani coworking zonamiz joylashgan. Yana aytganimdek, bizani o'zi eng asosiy ideologiyamiz ham 80% amaliyot anaqasiga qilamiz, nazariyani kamroq etib, ko'proq amaliyotga fokus qaratganmiz. Shuning uchun ham bu yerda coworking zona tashkillashtirilgan. O'sha iMaclar bilan jihozlanib, bolalar 2 soat darsda, mana bizada darslar haftada uch marta 2 soatdan bo'ladi. Bu baribir o'sha sohani mutaxassis bo'lishi uchun yetarli emas. Shuning uchun ham sharoitlar qilib berganmizdaki, darsdan keyin ham bemalol 9dan soat 10gacha dars ochiq bo'ladi. Bizani o'quvchilar bemalol kelib turib, o'zlarini ustida yana shu o'zlari shu olayotgan bilimlarini bemalol qo'llab ishlashlari mumkin. Dasturlash bo'yicha, grafik dizayn xohlagan. Grafik dizayn, boshqalar bo'yicha, SMM anaqalar ham qilishadi, boshqa. O'sha yerda ham mana masalan bolalar o'zini proyektini qilib, boshqa narsa qilib ishlab o'tirishibdi shu masalada. Masalan, kimdir bir kompyuterdan foydalandi, qandaydir loyiha ustida ishlayapti, u qanday сохранить qilib ketadimi yo fleshga? Yo'q, iMacda o'zi anaqalari bor. Учетный Userlar запись. ochsa bo'ladi, учетный запись lar bor, har xil ochsa bo'ladi. Shu hammaniki bo'ladi, сохранить qilib, o'zlari ishlab davom ettirib ketsa bo'ladi. Bitta proyektni oxiriga keltirsa bo'ladi. Bu yerda ham hammasi internet bilan ulangan, hamma sharoitlari bor. Kelgan joyidan davom ettirib, internetda masalan sinxronizatsiya qilib, xohlagan joyiga. Zo'r, ajoyib. Bular endi umumiy hamma o'sha loyihamizdagi beriladigan qiymatlarimiz. Bu yerda language lar ham, boshqalar ham, hamma proyektimizda o'qiyotgan bolalar o'qisa bo'ladi. Hozirgi holatda ham bizada umumiy shu to'rtta proyektimizda 1000dan ortiq inson o'qib turibdi, tahsil olyapti hozirgi holatda. Yaxshi. Yana bir qiymatlarimizdan birisi bu coffee break zonamizni. Bu tarafdan olsak bo'ladi. Bu yerda bolalar o'sha dars vaqtida yoki darsdan keyin, dars vaqtida ham bizada tanaffus beriladi, 5 daqiqa, 10 daqiqa atrofida. Keyin yoki darsdan avval, darsdan keyin bemalol shu yerda kofe, choy, pechenye, hamma narsa beriladi. Bu yerga kelib turib, bemalol tanovvul qilib, bu qanaqadir community shakllantirishga yordam beradi. Bolalar bir birini tanib, bir biriga yaqinroq bo'lishi uchun и darsdan sal chalg'ib, bu hayotda ham qanaqadir bir proyektlar ustida ishlash yoki qanaqadir networking qilishga yordam beradi. To'g'ri. Bo'ladi. Birgalikda fikr almashib, a? Shunaqa. Bu yerda ham hamma o'sha bizani proyektimizdagi o'quvchilarga hammasiga beriladigan bu umumiy qiymatlar. Zo'r, ajoyib. Endi hozir o'sha ITga ko'proq birinchi обзор qilsak, IT tarafimizni data ta'lim stansiyasini asosiy proyekti shu joylarda endi man sinfxonlarni tanishtirsam. Yaxshi.